Assalomu alaykum, aftu shaharliklar, sog'imizlar, sog'omamizlar, o'rtoqlar. Zil 131 da xuddi xolasa kamchiligi yo'q, maza qilinadi deb aytyapti egalari. Ovolilar sotilyapti. Qidir yurganlar bo'lsa jo'natib qo'yasizlar. Boshlaymiz. Zil 131, lekin dokumentida 130 deb yozilgan, lekin zil 131 ekan dedilar. Hammasi bo'ladi o'rtoqlar. 1984-yil. Motori qanaqa, Uralmi, Zilmi desam, Zil motor, raspodi yo'q motorda. Adashmasam 1 yil oldim, adashmasam 1800 dollarga yangi motor qo'yilgan ekan, noldan terilgan mashina ekan deb ma'lumot beryaptilar. O'sha bitta mostli qilib qilingan, mana ko'rib turibsiz, korobkalarda kamchiligi yo'q. Ramasi butun, rama ham o'sha Zil 131 niki ideal rama deyaptilar. Kuzov uzunligi 40 yana 245, balandligi 170 ekan, ko'ringlar. Gaz 130 tadan 2 ta ekan. 130 tali gaz balondan 2 ta ikki yoniga moslab qo'yilgan ekan. Dokumentda nima muammo bor aka desam, dokumentda muammo yo'q. Firma nomida, hozir firmadan chiqarib beriladi. U chiqarib berishda muammo bo'lmaydi inshaalloh deyaptilar. Yangi tex pasportda saloni ham yangi qilingan. Salonni o'sha namanganlik ustalarga qildirganman, salonni ham vabshe ideal. Magnitofon yo'q xolos. Magnitofon qo'yib olsa mazaqli jo'ra deyaptilar. Puliga 15,5 ming kelishtirib beraman deb aytyapti o'rtoqlar. Aka, puliga arziydi mashina. Bir chiqib minib kelib, minib ko'rgandan keyin yoqib qoladi mashina. Maza qilib minadi, puliga arziydi deb aytyapti o'rtoqlar. Manzil Farg'ona shahrida turibdi. Ruxsor televideniyasini to'g'risida turibdi ekan mashina. Manzilda aytyaptilar, shu Farg'onada ruxsor o'sha televideniyasini oldida yoki to'g'risida joylashgan ekan. Video pastda bir emas ikkita telefon raqam, bemalol telefonni qilib gaplashaverasizlar. Agar chetdagilar bo'lsa, Telegram nomer bor, pastdagisi Telegram nomer. Bemalol Telegram aloqaga chiqinglar, 7545 Telegram nomer aloqaga chiqib gaplashaverasizlar. Shu. Sizlarda ham shunaqa sotiladigan mashinalar bormi? Bitta texnika va tadbirkorlar bo'lsa ham mahsulot reklama qilib bera olamiz. Bozorga borib o'tirmang, endi bozorga borib o'tirmaysiz. Avvalo nasib uyda masaq qotasiz. Nima deydi? Zbor to'lab uyib qilgandan yuzda klient o'zi kelib ko'rib, olib ketadi, xudo xolosa. Pulini yo'lda aytsanglar bo'ldi. Bizda sotish koeffitsiyenti yuqori. Pulini mujaz yaqin qilsangiz bo'ldi, xudo xolosa. O'rtoqlar, zil 31 qidirib yurganlarga jo'natib qo'yinglar o'rtoqlar. Mana sotilib ketmasdan ovoringlar, egalari aytyapti. Vabshe ideal holatda. Bitta mingandan keyin tushkisi kelmay qoladi deb aytyaptilar. Shu ko'rishguncha.